Keyin bitta narsani aytib qo'yay. Men sizga 3ta shartim bor. Ayting. Xo'sh, birinchi shartim. O'rtoqlarim bilan har dushanba kuni oshimiz bor. Uyga mehmon keladimi? Janoza bo'lib qoladimi? Menga farqi yo'q. Ikkinchi shartim. Har payshanba kuni o'rtoqlarim bilan baliq oviga boramiz. Yomg'ir yog'adimi? Tosh yog'adimi? Menga farqi yo'q. Keyin 3-chi shartga kelsak. Har yakshanba kuni o'rtoqlarim bilan lola tergan boramiz soqqa. Lola bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Menga farqi yo'q. Yaxshi. Men yangi kelinman. Ota-onangiz xizmatlarini qilib, ularni ko'ngliga qarab, ularga nabira tug'ib berishim kerak. Siz uyda bo'lasizmi? Bo'lmaysizmi? Menga ham farqi yo'q.